davra qatnashchilari, mana bugun Jamol aka xonadonida juda katta to'y tantana. Chunki mana buni hozir o'zimiz guvohi bo'lib turibmiz. Albatta, Jamol aka to'g'risida har bir inson o'zini dil so'zini aytmoqda. Men ham ozgina endi albatta yangi asr kirdi. Endi eski asrga ham biroz nazar tashlasak bo'ladi. Mana shu 1987-yil oktyabr oyida shu Jamol aka bilan ikkalamiz birga o'qishga borganmiz. O'qishga borganimizda Jamol akani men o'shanda ko'rdimki, haqiqiy muallim ekanligini, haqiqiy o'qituvchi ekanliklarini. Chunki 24 kun o'qigan bo'lsa, 24 kunda shogirdlari umuman arimagan kishini. Hatto yonida qo'shni turadigan o'rtoqlar charchagan bo'lsa-da, bizlar ham charchab ketganmiz. Jamol aka bu qachon shogirdlar kelishdan to'xtaydi deb. Men endi hozir o'ylab ko'rsam, o'sha gaplarni men noto'g'ri gapirgan ekanman. Mana shunday ko'rdikki, Jamol akani nihoyatda shogirdlari izozlaganligini. Shu yana bir narsani aytmoqchimizki, yangi oliy o'qishda kirishda, boshqa qilishlarda aytaylik, hissalari juda haqiqatdan katta ekan. Chunki bu kishi bolalarni uyda o'qitgan edi. Hozir biz ayol sohanma solib, butun gapirib, ana agitatsiya, propaganda deganday aytayotgan, repetitor saqla, o pul to'lab bolangni o'qit degan narsani Jamol aka bundan 15 yil oldin xolisona, bepul, beminnat xizmat qilganligini men hozir mana shu guvohi bo'lib turibman. Albatta, mana shu o'qishga borganimda Xorazmlik bir yigit, ximiya fanlar nomzodi Ovoz degan yigit shunday deb aytgandi. Shu ikkalalari bir xonada turar edi, menga kelib aytdi. Shu Jumon aka, meni bir ustozim bor. Ustozni o'qishlar Xorazmda usta deydilar. Meni bir ustam bor. Lekin meni ustamga qaraganda ham bu kishi usta ekan deb aytdi. Men shunday o'ylaymanki, ustozimni ustoziga qadar yuqori qo'ydilar. Dar haqiqat mana buning guvohi yana o'sha davrga qaytganimizda Jamol aka mana Jamol akani ustozlari Abdaka o'tiribdilar. Mendilib degan bir jadval bor o'qishlarda. Mendilib jadvalini Jamol aka tuzlarini, bo'lak kislatalarni bo'lak qilib sxemaga solib Toshkentga olib borgan ekanlar. O'sha kuni ilmiy tekshirish institutidan bir doktor kelib, u kishini qo'llaridan olibdilarda, ko'ribdilarda, "Shidonni menga berib tursangiz, men buni bir ko'rsam" debdilar. Jamol aka bir shunday insonki, bu kishi o'shani qo'llariga beribdilar. Yangi sxemani beribdilar. Adamlar qayerga ishlaysiz? Sizning ismingiz kim? Familiyangiz kim? So'ramabdilar. U kishi faqat biroz aytdilarki, men ilmiy tekshirish institutida ishlayman debdilar. Ana endi bugun ham qaraymiz yo'q, ertaga ham qaraymiz yo'q. Majbur bo'ldik ikkalamiz ilmiy tekshirish institutiga borishga. Degan bordik, qidirdik, topdik. Afsus domlarning ism familiyasini bilmaymiz. Keyin ilmiy tekshirish institutiga ximiya kafedrasiga borganimda domlarni sxemasini chizib berdim men so'ng. Domlar shlepasi bor edi, qornlar sal katta edi, mendan ko'ra 50 edi. degan mazmunni aytgan ekan. Ha, palancha bo'lsa kerak dedilar. Afsuski, ikkalamiz domlani topolmay qaytib keldik. Men ko'z bilan ko'raylik, mana shu bir 2 yildan keyin ilgari Savob maktabiga jurnalimiz bor edi. Ana shu jurnalda ana shu sxemani bosib chiqarishdi. Lekin ana shunda ham Jamol akani ism familiyalari yo'q. Domla uni o'zlashtirib olganlar. Chunki bu kishi juda bir yaxshi insonlarga agar boshqa kishi bo'lsa, domla ismingiz, familiyangiz kerak bo'lsa pasportingizgacha deb yozib olardilar-da. Ana shu jadvalni o'zim ko'rgandim. Shu jadval ana shu chiqdiki, afsus shu domlalar ismi familiyasi bilan. Mayliga Jamol aka bilsa baliq bilan, bilmasa xoliq bilan degan ekan. Mayli, baribir Xudo sizni mehnatingizni mana ko'rib turibdi. Xudo bilib turibdi, haqiqatan ham. Ana shu yerda shu malaka oshirish institutiga borganimizda
Ximiya fanlar doktorlari ham mana shu yuzlari uchun aytayotganim yo'q, men doim aytaman. Bundan 13 yil oldingi gapni bu kishilar hammalari tan bergan. Ana shunda faxriyorliklar berishib, radioda, televideniyada ko'rsatishib, Jamol akani ishlarini aytib, tajribalarini ommalashtirib kelingan edi. Mana ko'rib turibsizki, albatta Xudoga qiliqlari nima deymiz? Yoqqan ekan Jamol akani chunki. Mana bugun mana ko'rinib turibdi, ustozlari gapirib turibdi. Ayniqsa men bitta narsadan xursandmanki, ustozlari Abdaka 70 ga kirib shoir bo'lganlarida men ham o'rtaroq xursandman. Bir qasabimizni o'rtaroq men nima demoqchiman? Jamol akam shu 70 ga kirganda shogirdlari shunday orden bilan medal olganida Jamol akam shunday she'r o'qib bersalar deb yana bir qasabimizni o'rtalar. Odalar albatta bugun juda bir baxtli kun. Jamol aka uchun ham baxtli kun, men uchun ham juda baxtli kun. Ayniqsa oilalar uchun ham baxtli kun, maktablar uchun ham baxtli kun, qishloqlar uchun ham baxtli kun. Chunki bu aytaylik medalni ordenni Jamol aka emas, maktab, mahalla, kollektiv, jamoaniki deb o'ylayman. Albatta shu qishloqni ham deb o'ylayman. Chunki Jamol aka deganda mana shu yangi qishloqni tushunamiz biz. Umuman agar yangi qishloqni deganda Jamol akani ham tushunamiz. Mana hozir mana shu medalni topshirishni men aytdimki, menga nasib etgan ekan, mana shu prezidentimizning farmoni o'qib berishga o'rtoqlar uzr saqlaymiz. Chunki o'qib bering. O'qib bering. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2000-yil 29-sentabrdagi farmoniga binoan Kamol Jamol Shuhrat medali bilan mukofotlansin. Islom Abdug'aniyevich Karimov. Guvohnoma nomeri 161516. O'rtalar bir qarsoq bo'lsin. Mana shu medalni taqishga bizdan sobiq raisimiz Ilat Abdullayevga marhamat. O'rtalar mensin yosh katta abdil bo'layganda o'qigan kim bo'ldi yo'q, sog'aygan kim bo'ldi? Domla siz ham yaxshi niyatlarni qiling. Qiziq gaplar bo'ldi. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Aziz mehmonlar, mana bugun Jamol akani uylarida katta tantana, katta bir to'y. Shu hamma yaxshi gaplar aytildi. Endi Jamol aka bir yaxshi insonda, hamma mehnatkash deb buni oqlagan odam shu mehnatkaşligini. Shu Nurmanov aytgandek, bundan 20 yillar muqaddam bir haj bilan maktabga kelib qoldikda, maktabda o'qish tugab ketganda hech kim yo'q. Yonimda bir respublikadan kelgan komissiya ham borda endi. Shu bizga kim kerak? Jamoljon kerak deymizda. Rahbarlar aytadi, dars tugab ketdi, ketgan bo'lsa kerak. Men endi qissa qilganda xonasi qayerda o'qishim desam, xonasiga bordim, bir o'quvchi bilan ishlayapti. Soat 2-3 bo'lsa ham. Demak, haqiqatda mehnatkashligi. Bugun aytilganidek, haqiqatda mehnatini shu hisobga olib mana Alloh bilgan ekan. Bugun mana shunday katta mukofotlarga sazovor bo'libdi. Men bitta narsadan xursandman-da. Bir necha yil oldin mana shu yerda O'zbekiston Respublikasi Xalq muharibi a'losi degan medalni men shu kishini ko'kragiga taqqan edim. Bugun yana ikkinchi marta nasib qilyaptiki, bundan keyin ham shu Jamoljonga mana shu narsalar nasib qilaversin. Mana shu narsadan xursandman. Mana shu yerda o'tirgan ustozlarga ham katta rahmat. Men o'z nomimdan, oila a'zolarim nomidan, qolaversa butun mana shu tumanimizdagi xalq ta'limi xodimlari nomidan mana shu Jamoljonni, jamoani mana shu mukofot deb tushunaman va shular xodimlar nomidan tabriklayman. Bu kishiga bular hali oz. Bundan keyin mana shunday mukofotlar bo'laversin. Eng yaxshisi mana shu xalqning nazari tushga tushibdimi, mana shuni oqlashga harakat qiladi deb ishonch bildiraman. Sizlarga katta rahmat. Yana bir bor